Dam olish kunimiz dushanba. Biz hali hamon ijodlar bilan bandmiz. Ko'ryapsiz ustovoshlarni. Sizlar sifatli go'sht yeyishinglar uchun doimo biz mas'ulmiz. Ko'ringlar, shunaqangi yetilgan, o'ta go'zal, eng yaxshi buqalarni so'yamiz va go'shtini 124 900 so'mdan boshlab xalqimizga sotamiz. Yokida qassob akalarimga kerak bo'lsa, shunaqangi o'ta tarsillagan buqalar, mahalliy hollarda boqilgan buqalar kerak bo'lsa, aytaverasizlar, biz sizlarga juda chiroyli qilib so'yib, yog'ini alohida, go'shtini alohida qilib, teri kallalarni shunday qilib berib yuboramiz. Yosh qizaloqlarimiz uchun bayram liboslarini tavsiya etamiz. 10 xil, 20 xildan oshiq liboslar bor, koronalar bor hamda do'ppilar. Bayram shukuhi uchun, bayram ko'rinishida bo'lishliklari uchun bu jamoat doimo xizmatlaringizda. Ekranlarda raqamlar bor. Aytsalaring, bog'lansalaring, sizlarni juda ham chiroyli aynan tadbirlaringga qarab kiyintirib qo'yishadi. Marhamat. Farg'onani poytaxti, Farg'onani durdonasi aynan Yormozor bo'lib turibdi. Yormozordan sizlarga shunaqangi chiroyli bog'roqlar qilingan va kroshkalar qilib qo'yilgan xonadon. 8 sotili eng yaxshi fayzli xonadonni tavsiya qilaman. Eng qiziq tomoni mani mol so'yish jonim, ya'ni qushxonani yonginasida. Xonadonda ajoyib afzalli taraflari bor, sizlarga aytaman. Taxminan 50-60 metr atrof ko'chaga qaragan. Xohlasalar 100% binosi bilan sotib olinglar, xohlasalar 3 sotik, xohlasalar 2 sotik, xohlasalar 5 sotik qilib sotib olsalar bo'ladi. Xohlagan joyga eshik qo'yib olaverasizlar. Xonadonning ichkarisiga kirib, sizlarni taqir-tuqur qilib vaqtlarini olib o'tirmaymiz. Juda ham fayzli, chiroyli xonadon. Toshlardan ko'rasizlar, tog'dan olib kelib yopishtirilgan. Ana shu hozirda ham shunday sovg'a tarzida berib yuboramiz agar sotib olsalar. Bog'roqlari ham bor. Xohlasalar bog' tomonni, xohlasalar shundoqqina fayzli xonadonni ta'sirlar solgan sanasalar bo'ladi. Ekranlarda raqamlar qoldirib qo'yamiz. Mahalla tinch, qo'ni qo'shnilar juda ham inoq va ahil. Raqamlarga bog'laninglar, sizlarga chiroyli qilib tavsiyalar beramiz, tushuntirishlar beramiz, sразу olib sotini qilamiz, uyni nomlarini o'tkazib beramiz. 200 kilo atrofida juda ham chiroyli buqachalarimiz bor. Narxi 124 900 so'mdan, yog'i 10 000 so'mdan. O'ta chiroyli, go'zal. Uyda boqilgan, mahalliy hollarda boqilgan teri kalla, jigar pochkalarini hadya tarzida beramiz. Kerak bo'lsa kelaveringlar. Shiringina go'shtlarimiz.